Kurbanova nafas atman 33 yaşdaman. Dekret paytida biroz depressiya holatlarga tushadi-ku ona bo'lgandan keyin. Ha. Hı. O'zi oliy ma'lumotliman. Jamiyatda aktiv bo'lib o'rganganman. Uyda o'tirganda biroz tushkunlikka tushish, oilaviy muammolarga nima deydi? Shu depressiyaniroq qarab biroz endi vitaminlar kam bo'lganmi shunaqa holat bo'lib YouTube'dagi videolaringizda tavsiya qilganlar menga. Keyin sekin sekin tushunishni boshlaganman. Asta sekin shu qo'yilgan videolaringizni eshitib darslarni. Keyin o'sha birinchi marta praktikum 2-ni o'zi nima deydi xarid qilib eshitganman, qatnashganman 8-talik darsingizda. 8-talik dars zo'r bo'lgan effekti. Shu sizdagi texnikalarni men ko'p psixologlarni eshitib ko'rganman deydi. Poiskda bo'ladi-ku odam o'zini o'zi ishlash uchun. Sizni texnikalaringiz bittada o'xshab chiqqan. Chunki talabalik paytimdan Ispaniyaga borishni o'zi ispan tili o'qituvchisiman. Orzuim bo'lgan. И manda o'sha blok bo'lgan ekan sayohatga chiqishdan qo'rqish ichimda. Nimaga bo'lmayapti, bo'lmayapti dirdim. Shu sizni praktikumingizda bir anaqa shu uslubni qo'llaganmiz. Aniq sana qo'yib maqsadga borib kelish. Ha, Bu texnikani o'rgatgandim sizlarga. O'sha 23-iyulda uchib ketaman deb yozganman daftarimda. Rostdan ham 23-sanada uchib ketdim. 3 haftalik o'qishga. Qaysi yana o'zimga ruxsat berganimdan keyin, o'zim kelishib olganimdan keyin atrofdagilar menga umuman qarshilik qilmagani o'zimni hayron qoldirgan. Chunki sizni oilaviy blokingiz yechilgandi, yecha olgansiz blokini. Shu. O'sha blokim yechilgandan keyin birinchi Ispaniyaga bordik. Birinchi borishda 5ta shaharga bordim. O'zi odatda bizani shu borgan odam o'qituvchilar 2ta 3ta joyga bora olishadi. Men 5ta joyga borish nasib qildi. Kamiga qaytishda Istanbulda ham 3 kun qoldik. Shu endi bir sayohatlarga ochilib ketib qoldim shekillida. Effekti menga juda ham zo'r bilindi. Shu taktikani xoshayapti. Shunaqa tez bo'lib ketdi. Munosabatlar atrofdagilar bilan munosabatlarda muammolarim bor edi. Ayblovlar boshqalar nimaga menga qilib berish kerak deb o'ylayotganman. Nasamim jeli odam o'zini ichidan tuzatish kerakligini. Bu o'zingiz bilan kelishib olish eng zo'ri ekanda. Shunda nima deydi, mazza qilib yashashni boshlar ekan odam. Atrofdagilarni nima deydi, sizni bitta gapingiz bor, blok menga mandami, undami? Kasallik manda bo'ladimi o'ylayversam? Yoki undami, men birovga yomonlik tilab yoki u bilan yaxshi yomon bo'lib kutib o'tirsam, o'zimni kasal qilib nima qilaman deb keyin o'zim ongim bilan gaplashib olishga o'rgandimda. Munosabatlar juda ham yaxshi bo'lgan, Xudoga shukur. Qarshiliklar bo'lgan, qaynonamga nisbatan qanaqadir bo'lmasam juda ham yaxshi gaplashamiz, lekin ichki qandaydir ularda ham menga shunaqa tuyulaverardi-da. Meni yaxshi ko'rmayotgandek, menda ayb izlayotgandek tuyulaverardi. Vaholanki aslida hamma negativ mani ichimda, kichkina kosmos miyangizda deysiz-ku, o'sha kichkina kosmosni achishit qilib tozalagandan keyin naоборот ancha yengil tortib и atrofdagi munosabatlar absolyut o'zgarishini o'zingiz kuzatishni boshlar ekansiz. Xuddi bir kirdilda kir bo'lsa yuragingda xudo bo'lmaydi va niyatlar tez amalga oshmaydi. Shunda tozalasa odam o'zini. Hamma o'zini mana o'zimni idealni kelin beayb deb o'ylaganmanda. Nasamim jeli ozgina har bir odam o'zimda tashqaridan chiqib o'rniga qo'yib ko'rish kerak ekanda. Shunda hozir juda ham yaxshi, Xudoga shukur, munosabatlarimiz. Telefon qilib bir-birimizdan maslahatlar so'rab, juda ham ko'z demasin, ancha oldingidan bloklarim ularga nisbatan yechilgan. Hurmatim oshgan ularga nisbatan. Shu munosabatlarda juda ham menga yordam bergan texnikalar. O'sha ajdodiy bloklar pul bilan problematichni misol uchun boy odamlarga nisbatan qo'rquvlarimiz bor ekanda. Bitta non tashvish, yarimta non tinchlik degan kak bizda maqollar bor xalqda. O'sha narsalar uqtirilgan ekan, singib ketgan ekanda. Shu boy bo'lish bu yaxshi bo'lmaydi, notinchlik olib keladi. O'sha bu boylik islomda ham misol uchun dinimizda ham boy insonlar zakoti katta to'laydi.
bular eng zo'r boy bo'lish naоборот zo'rligini keyin tushundim-da, o'sha miyada bloklarda anaqa ishlagandan keyin. Keyin bitta zo'r texnika yoqqan menga, g'ildirak texnikasi. Chizib olib, parpare bo'lib qoladi ekan-da, hamma protsent har xil chiqqan. Kun bo'ldi, 3 kun bo'ldi. Ukam, singlim Amerikada yashaydi oilaviy. Ular bilan kelishib, dada bilan onamlarga umrani yo'llanmasini sovg'a qildik. Shunaqa bo'ldiki, niyatlar tez amalga oshiradigan bo'ldi-da. Shu sizda darslaringizda ko'magida qoyil qoldim. Iziga tushishni boshladi. Avvalambor nima ayolligimni his qilishni, o'zimga ozgina bo'lsa ham qarab plandi, sayohatlarga bemalol ruxsat berdilar. Yana dekabr oyida oxirida yangi yil oldi. Abu Dabi, Dubaylarga aylanishga bordik o'g'lim bilan, turmush o'rtog'im bilan. Yil yakunigacha sayohatlarga boy yil bo'ldi. Pullarga ochildim. Qancha so'ragan bo'lsam, o'sha miyamga siqqancha so'ragan ekanman. Oylik daromad shu 500-700 dollar o'rtasida.